Akalar ular sotdan so'raganlarga. Mana 2 millionga boray berganlar yo'qlarga. Azizlar bo'lmasa mana sizlarga Qumtepa Qo'chqonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qizg'in suhbatimiz kelib qolibmiz. Kattaroqga 4 yosh ekan. Bunga 3.5 million kam bordishyapti. Bularda 3 milliondan kam bordishyapti. Bular Edilbay Qo'chqonlari. Bular 28 ga lekin berganlari yo'q. Keyingi navbatda yana bitta ola hamda bu yerda kurang sveti novoslarimiz bor ekan. Bular ham endi kuratish boshlabdi. Akalar ular sotlardan so'raganlarga 12 millionga boray berganlari yo'qlarga. Azizlar bo'lmasa mana sizlarga Qumtepa Qo'chqonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qizg'in suhbatimiz kelib qolibmiz. 29 qilishyapti. Ha, aka nechta pul qilyapsiz? 2.5 million beryapti. 1.5. Shunga 2.5 million so'rayapsiz. Siz qancha so'rayapsiz, aka? 3.5. 3.5 so'rayapsiz. Demak, 3 ta yerda bitib olar ekan-a bu. Ha, bu Qo'chqonimiz yosh sal kattaroqga 4 yosh ekan. Bunga 3.5 million kam bordishyapti. Bularda 3 milliondan kam bordishyapti. Bular Edilbay Qo'chqonlari. Bular 2 yoshdan mana. Aka nima deysiz, qancha anaqa qiladi, vest qiladi bular? O'sha bilmayapti-da, biz aytamiz. 50 kiloga boradimi bular? Boradi, boradi. 50 kiloga boradi. Nech pul puli buni aka? Beraver, kelishamiz-da. Kelishamiz. Ikkalasi 42 ga bitadimi 2 million 100dan? 3 milliondan deyapti, kami bor, 53 kilishi. 5 million 300 ga bermayapsiz hozir. Azizlar, keyingi navbatda bo'g'oz hamda ena bola variantlaridan bor ekan. Tay buni bolasi Qo'chqorsa bo'lgan ekan. O'zimizni jaydari qo'ylardan nechinchi bolasi bo'ldi aka? Ikkinchi bolasi bo'ldi. Qo'yimiz hali yosh ekan. Mana qo'zichog'imiz. Qo'zichoq 1 oyligiga bormabdi hali. Telidan chiqyapti. 2 million 400 ming qilishdi, bermadi. 3 million kam bor deyapti ekan bunga. Mana tishini ko'rishyapti. Ha, hali yosh ekan. Egizak qo'ylardan so'raganlar bor edi mana, egizak qo'ylar. Bittasi Qo'chqorcha, bittasi so'liqcha mana. Oh, Qashqavoy. Bu Qashqavoy Qo'chqor so'liqmi? Mashinasi Qo'chqor ekan mana, Qashqa Qo'chqorlar. Enasi o'zimiz qo'ylardan jaydardi. 3-chi bola. Ha, bu 3-chi bola. Hali yosh ekan-a? Zot qanaqa buni zot aka? Chalavsor. Chalavsor, soriga chatchigan gibrid bo'lgan-a? Bo'ldi. Nech pul so'rayapsizlar? Bozorni nech pul ko'ryapti? 31 beryapsiz. Aka zo'r baho bo'pti lekin. Siz nech pul so'rayapsiz aka? Hali so'raganim yo'q. Ha, 3 million 100 ga hali sizga ancha mo'jalizga bor. Yo'q, qoldi. Akalar mana egizak qo'ydi, yaxshi tomonlari mana bitta ena bolani 3 million 100 ga bermayapti. Nariyoqda o'zimizni oddiy qo'ylardan bolasi Qo'chqor katta bo'lib turib, uni 24 ga kiryapti mana. Iloji borsa egizak qo'ylardan ko'paytirishga harakat qilinglar. Agar egizak qo'ylarni olayotganlar bo'lib qolsa, mana bu Telegram nomiga yozsalaring, egizak firmasi bor, shu yerdan qo'ya beraman. Keyingi navbatda mana qo'zichi olamiz. Aka, bular kech qo'zilar ekan-a? So'liqlarmi, Qo'chqonlarmi bular? Hammasi so'liqlari. Nech puldan so'rayapsiz bularga? 1 milliondan chadan kami bor. 1 milliondan kami bor. 700 dan bitadimi bularga? Yo'q, 8.5 dan qilishyapti. Chichadan qo'yishsa beraman. 850 ga chichadan qo'yishsa berib yuborasiz. Demak, 900 dan bu yerda bitadi aka. Shunaqangi orzoroq qo'zichoqlardan so'raganlarga uyda qo'ra qilib boqib olaman deganlar, telefon nomer qo'yinglar aka. 91-li 117 2 98 98 98 sog' bo'ling aka. Keyingi navbatda qo'yimiz bu hisori bolasi nechinchisi bo'ldi? 3-chisi. Bolasi 3-chisi so'liq bo'lganligi uchun bizcha orzoroqqa kiryapti ekan, so'liqcha ekan buni bolasi. Qo'zichoq 2 million 200 ga kiryapti. Qancha baho aytyapsiz aka bunga? 3 million. 3 million baho aytyapsiz. 2 million 200 ga kirdi. Qumtepa bozorimizda mana boqilgan buqalardan bor ekan, qora hamda ola parvodalardan mana. Jupiga 28 million qilinyapti, berganlari yo'q.
Ayağım ya kaç defa hayatı yaptı? Ben ayağım. Ayağım kaç defa yaptı? 32 milyon. Cüpeki 32 milyon sonra yaptı yani. 28 geldi ama bir yerleri yok. Buldu. Kengin evette bu kamız 12 milyon 200 ekri yaptı bu. Yaş kanaka bunu? Yaşı böze. Yaşı böze. 12 milyon 200 ekri yaptı. Hali bergenleri yok. Yasını yap. Hey yasını olmayı. Hakkı 13 milyon verdi bir tanım bunge. 13 milyon bitmeye yaptı. 2 yaşarıya borpa gene gene gene. Ha en küreç. En küreç bize de. Yengi navbati yana bitta ola hamda bu yerda kurang sibdi novoslarimiz bor ekan bular ham endi kuratish boshlabdi. 13 milliondan kami bor ekan bular. Yengi navbatdagi mana buqamiz. Aka bunga qancha so'raysiz? 12 yarim kami bor ekan. Toyir tog'aga 12 yarimga bermadim, qolganlarga berib yuboraman deyapti. Agar u shoq novosti puli qanaqa ekan? Qoshiq qiynab turganda 14 ga berib yuborasizmi? Yuboraga berib yuboraman. Ushbu smintalimiz mana 12 million berishyapti qardonlar bunga. Berganlari yo'q hali. 15 milyon? 15 milyon kamı var. 15 milyon kamı çıktı ucu suğudası. 20 milyon kamı var. 18 milyon. 18 milyon kamı var. 15 milyon kamı var. 15 ke beri uğraşsın. Ben uca eğlenip ki girelim için bu Novoski 3 milyon koşulu gene geldi suğudası. Keyingi navbatda mana qoranayli chiroyli novoschamizdan. Mana limuzinlar parodasiga totar ekan aka. Angus, Angus. Bu Angus. Sohloq. Puli qanaqa buni? 15 qilishi. 15 million qilinyapti. Bu Angusda 100%ligimi yo chatishganmi? Chatishgan. Limuzinga ham chatishganimiz kerak. Limuzinlar bunaqa bo'ynimdan chiqqan bo'ladi. Mashinami. Limuzin bilan Angusga chatishgan ekan. 15 milyon kılın yapın. Gelen de kaç kılın yapın? Gelen de kaç kılın yapın? Ben bu kadar aramız bana verdi. Bunu parodasyam çöte limuzinge tortar agen. Evet, iki de var eken, nergisi şivetlerden eken, iki el yazıyor, 12 milyondan kemi var. İki el yazıyor, boğaz eken, bunisi 15-20 günde doğar eken, bunisi 8 aylığı boğaz eken. İki el yazı birinci bolası ge boğaz. Kunacınlar eken ozı. Bunu suji 20 günlerde tuğara gelmene. Tetralı olur. Neş birden sonra yapsak ya bunlar ya? 15 milyondan sonra yaz. Ali Diyan'la bize telefon numarı koyamız mı? 99'li 786 88 82. Gelesi 25 diyon verdi bir tane mi? Cübüge. Notu verersin mi? 25 milyon not verirler gen cübüge bana.
Keyingi navbatda mana o'zimizning mahalliy parodalardan bo'g'ozlar. Ha, ushbu bo'g'ozlarimizmi? Ana. Mashinasi shu oy tug'ar ekan. Bu 9-chi oyga to'lgan ekan. Va aka bunga qancha so'rayapsiz? 12 million so'rayapsiz. Nechinchi bolasiga bo'g'oz? 4-chi bolasiga bo'g'oz 12 million so'ralyapti. Bunisi 6 oylik bo'g'oz ekan. Nechinchi bolasiga bo'g'oz bu? 3-chisiga. Bunga qancha so'rayapsiz? Bunga 10 million so'rayapti. Ana bo'g'oz mollaridan so'raganlarga mana bo'g'oz variantlarini ham ko'rsatib o'tyapmiz akalar. Nech pul so'rayapti aka buni bozor? Hozir 10 million so'rayapti. Shunga 10 million so'rashyapti. Angus parodadan so'raganlarga mana bo'g'oz variantlari. Bunisi ikkinchi bolasiga bo'g'oz ekan, keyingilari endi birinchisiga bolasiga bo'g'oz. Necha oylikdan bular aka? 3 oy 4 oylik atrofi degan. Sutga qanaqa aka bular? Sut qanaqa bo'lardi? 10 litrdan o'tadimi? 10 litrdan oshib sut beradi. Qanchadan so'rayapsiz bularga? 15 milliondan deyapti, kami bor ekan. Angus qonanchalar mana. Bu 9.5 dan qilinyapti. Mana uchalasiga 9.5 milliondan bo'lyapti. Yangi tug'ilgan ena bolalardan so'ragan akalar uchun mana yangi tug'ilganidan bolasi novosti ekan mana. Qanchalik bo'ldi bu? O'tib qoldi. 2-3 kunlik bo'ldi. Sut qanaqa bo'lyapti buni aka? 12 litr. 12 litrga hozirda berish o'rganyapti mana. Ertaga sog'ishi bilan. 14 millionga boryaptimi? Ushbu sigirimiz 14 millionga boryapti mana. 12 litr sutga. Hali mo'jizaliga qancha bir 2 milliondan berda bormi? Yo, 13 tepasida o'tib beraverasizmi? 14 dancha teparoq. Sutga zo'r ekan lekin.